Shoira va yozuvchi, yangi zamon ayollar o'zbek adabiyotining asoschilaridan biri Saida Zunnunova 1926-yil 15-fevralda Andijon shahrida tug'ilgan. Otadan erta yetim qolgan Saida onasi va qarindoshlari qo'lida tarbiyalanadi. U shahardagi 30-chi maktabni tugatgach 1941-1943 yillarda Andijon davlat o'qituvchilar institutida o'qiydi. 1947-1952 yillarda O'rta Osiyo davlat universitetining filologiya fakultetida ta'lim oladi. Shoira, Andijon maktablarida muallima. Gulxan, O'zbekiston madaniyati gazeta va jurnallarida, gazeta muharririyatlarida, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida adabiy maslahatchi bo'lib ishladi. Saida Zunnun va Said Ahmadning rafiqasi edi. Turmush o'rtog'i nohaq qamalganda unga ham ta'ziqlar bo'lgan. Hatto eridan voz kechishlarini talab qilishgan, lekin shoira o'z yoriga sodiq qolgan. Shoira Saida Zunnun va ezgulik, adolat uchun kurashni, halol mehnatni o'zining hayotiy maslagi deb bilgan. Saida Zunnunvaning adabiy merosi. She'rlari: Salom senga, qizim, buvlar duoga qo'llarin ochib, mening vatanim va boshqalar. She'riy to'plamlari: Qizingiz yozdi, yangi she'rlar, Gullar vodiysi, Qizlar jon, Bir yil o'ylari, She'rlar, Nilufar va boshqalar. Dostonlari: Sodiq va Anor, Surat bilan suhbat, Xayrixon, Qo'shnilarim. Pesalari: Ona, Ko'zlar. Kitoblari: Gulbahor, Gulxan, Olov, Do'stlik, Povest va hikoyalar, Qanot, Ko'chalar charog'on, Bo'ylaringdan o'rgilay va boshqalar. Shoira Saida Zunnunova 1977 yil 20 martda 51 yoshida og'ir xastalikdan bevaqt vafot etdi. Uning nomini adabiylashtirish maqsadida Toshkentdagi ko'chalardan biri va 224-chi maktabga, Andijon shahridagi ko'cha va maktabga hamda Bo'z tumanidagi akademik litseyga shoiraning nomi berilgan.